Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Katta oliygoh hovlisida o'qishning birinchi kuni. Bir oddiygina kiyingan qiz bir guruh qizlar davrasidan sal nariroqdagi o'rindiqqa o'tirdi. Shunda qo'shni o'rindiqda o'tirgan to'rtta zamonaviy kiyingan qizlardan biri: "Voy, sen ham shu yerda o'qiysanmi?" dedi. Samimiy qiz tabassum bilan: "Ha, shu yerga kirdim. Sizlar ham shu yerda o'qiysizlarmi?" dedi. "Ha, shu yerda o'qiymiz. O'zi, sen o'qishni bilasanmi?" dedi va barchasi kulib yuborishdi samimiy qizning kiyim boshiga qarab. Chunki samimiy va oddiy qizning kiyim boshi o'ta zamonaviy emas, balki oddiygina milliy ko'ylak edi. Qimmatbaho bo'lmasa ham, o'ziga juda yarashgan edi. Qiz bu to'rtta krutoykalarning gapiga javob bermasdan indamaygina o'rnidan turib ketdi. Xullas, ular taqdir taqozosi bilan bir fakultetda boz ustiga bitta guruhda o'qiy boshlashdi. Krutoy qizlar ustidan kulgan samimiy qiz tez fursatda guruhning eng a'lochi qizlaridan bo'ldi. Uning hammaga e'tiborli tarafi ijodkorligida edi. Uning ijodi va jamiyat ishlarida faolligi barchaga shu o'rinda yana to'rtta krutoyka qizlarga ham havas edi. Ammo samimiy qiz kiyinish va muomalasini o'zgartirmay, atlas u adras bahor onlarida doppilar bilan kelardi. Kunlar va oylar o'tib, bu samimiy qiz Zulfiya davlat mukofotini qo'lga kiritdi va ushbu mukofotni olar paytida ham atlas u doppilarda bo'lib, quyidagi 4 misra she'rni aytdi. "Men to abad yuraklardan joy olgan o'sha Zulfiyaning buguni va erta iziman. Zamonlardan ortda deya boqmang sira ham, men o'rismas, fransuzmas, o'zbek qiziman." Gulduros qarsaklar ortida sahnadan tushib kelayotgan samimiy qizga to'rtta qahramon qizlar dasta gul ko'tarib, ko'zlarida yosh ila uzr va kechirim so'rab, qilgan ishlaridan pushaymon bo'ldilar.